Din sağlığınız yaxşı mı? Rahmat. Kanday sorularımız var, jine aytınız. Bizim kızımız... Kör yapma. Akmarjan. 8 yarım yaş bulduk. 1 yarım yaş bulduk. Paniensefalit degen diagnoz koyup, azır zont menen tamattım. 2 yolu, 3 yolu sudur bergen, ana sudurge bergen yok. Azır tınçeli, rop degen sülöit. Anu tomografiyasi ko'rdim. Lekin tomografiyasi bu mashi bosolmay holatdan keyin olinganmi, avval olinganmi? Bu holatda avval olinganmi, keyin olinganmi? Basolmay qolgandan keyin olinganmi, jag'a keyin olinganmi? Organdan keyin olinganmi? Tomografiya. Bitta tomografiyangiz haqiqatan yaxshiroq ekan. Men hozir ko'rganlarimdan bittasini miyaning postloq qismida yemirilish bor ekan katta. Lekin mana bu holatiga u tomografiya ham mos kelmaydi. Menimcha undan ham yomon o'zgarish bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi shunaqa bolalar biz davolaymiz, lekin o'zimiz ko'rib, tekshirib, o'zimiz hal qilishimiz kerak. Imkon bo'lsa kelish kerak. Yo'q, kela olmayman desangiz unda yangi tekshiruv qog'ozlaringizni jo'nating Aynurxonga. Aynurxon menga ko'rsatadi, bo'pti, bir maslahatlar beraman. Dorilanishga mumkinchiligi bor. Ha, dorilanishga mumkinchiligi bor. Bunaqa bolalarni yaxshi davolaymiz. Bu deganchi, agay mo bir juma murun o'zi zontini olib, o'sinan berganmiz-da. Anan ichib boshlaganda uchu, ana bir juma ichgandan keyin ana gripp bo'lib qolgan, balinsa olib borsa qayra zont solib salmishdi da, biroq degan mo shlekelarini jutib, refleks ishlayotdi. Na o'zi hozir qayra hozir zont. Shlekelarini yutib, yaxshi bo'lib qoluvdi. Tushundim. Endi nima bo'lganda ham buni hozirgi holatini aniqlashtirish uchun qo'shimcha tekshiruvlar qilish kerak, unga qarab turib davolab beraman. Chunki nima bo'lganda ham buni tekshiruv qilmasak bo'lmaydi. Keyin ko'zlarini, ko'z olmalari o'ynab turar ekan, bularga ham demak alohida davolanish uslublari qo'llaniladi. Xullas, davolaymiz-da, davolasa bo'ladi bular. Sözgö tushundunuz mu? Doktorun aytkan sözlerine tushundunuz mu? Köp tushunulba aldım o gözleri. Oşol, тоже bir diagnoz bardığınan gözü da koyunup durat da. Men sizge bitkondan geyinde videonu kayra jönöntüp sizge daha tushundur aytıp berem ne? Harım. Gisi darlağınga bolot dedi.